Endi o'rtoqlar, bugun sizlar bilan birgalikda yana bitta savob ish qilsak, ruxsatlaringiz bilan. Ana Zokirjonni hamma taniydi, ajoyib yigit. Faqat bitta shu kamchiligi, aybi haligacha uylangani yo'q doda. Chunki onasi menga qo'shib berdiki, sen ko'p yurishlisan, mabodo baxt ochilib qolami deb o'zi ham sheldada yuribdi Zokirjon. Ana kelishdik, nasib bo'lsa shu yil uylanadilar. Agar shu yil uylanmasalar, keyingi yil erga berib yuboramiz buni. Ha, bu yerning odamlari qiziq ekan. Nimaga? Bir yigit qarab turuvdim, shu ana hojatxonaga qarab o'qdi, uchib keldida bir 4-5 metr qolganda sekinlashib to'xtab, qo'lini shunday siltadida sekin qaytib ketdi. Nimaga u nima qildi u? Endi hojatxonalar nozik joy, u yerga yetib borish emas, yetkazib borish muhim. O'zi samolyotdan farqi ham shunda hojatxonani. Samolyotga uchish uchun o'tiriladi. A hojatxonaga o'tirish uchun uchiladi. Tanlang. Faqat shor biling, dadasi bo'lishi mumkin, akasi bo'lishi mumkin. Ertaga bosh og'rib yurmaydi-da. Tanladim, ha, shu yerda shapkalik diyonda turibdi, shap tomoningizda. Qani, qani. Qani, sekin o'zingizni bosing, o'zingizni bosing. Sekin qarang bir. Qaysi tomonga qarayman? O'g'irlab qarash kerak-da. Jo'ya tik emas. Shapkalik diyonda turibdi, shap tomoningizga keng qarang, sekin. A, semizmi? Ha, sekin. O, yigit-ku, yigit ham bo'laveradimi? Bo'laveradi. Uyim desa, bola chaqam desa, erim desa bo'laveradi. Yigit ha? Nima deyapsiz? Kallangiz ishlaydimi sizda? Yirik bo'lsa ham bo'laveradimi? Men to'la nimani aytayapsiz deb o'ylayapman. Albatta. Ey, shuncha qiz, nahotki birontasi ma'qul bo'lmagan bo'lsa, ey. Bittasi ma'qul bo'ldi boya. Xo'sh, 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 xo'sh. Endi figura bor-ku. Coca-Cola. Vo? Bashara mantiq qozon bo'yotibdi-da. Nima deganingiz u mantiq qozon deganingiz? Bet katta, bet. Bet. Bitta kuldiruvdim, to ketganimcha bet qimirlab turdi mana. Yaxshi-ku katta bo'lsa, mo'ljallamay ursang ham tegadi. Keyin qiz bolani betiga, oyog'iga, ko'ziga, qoshiga qaramaydi qiz. Donishman aytgan xotinni kattasi, semizi yaxshi degan. Qishda issiq, yozda soyasi tegadi. O'zi haqiqiy oila qanaqa bo'lish kerak, shuni bilasizmi? Ha, men bilaman. Shuni o'qidim. Haqiqiy oila bo'lish uchun er kari, xotin ko'r bo'lish kerak ekan. Nimaga endi? Ya'ni xotinni gapirgan gaplarini er eshitmaslik kerak ekan, erning qilib yurgan ishlarini xotin ko'rmaslik kerak ekan. Shunda oila mustahkam bo'lar ekan. Xotin ko'p gapiradi demoqchi bo'lyapti-da muallif. Lekin asli unday emas ekan. Olimlarimiz tekshirib ko'ribdi. Bir kunda erkak kishi 25 mingta gapirar ekan. Ayollarimiz sal ko'proq, 30 mingta. Lekin hamma balo shundaki, erkak ertalab uydan chiqadi, u bilan gaplashadi, u bilan tortishadi, u bilan savdolashadi, xullas haligi 25 mingta gapni 0-0 qilib uyga kirib keladi. A xotin uyda o'tiribdi-yu. A u ham 30 mingta gapirish kerak shu bugun. Turibdi hamma. To'g'ri endi bola chaqaga 5-6 mingta gapiradi. Qolgan 24 mingtaniki erga qarab. Ko'p deb yuyladik. O'zi er xotin normalni suhbati 17 minut yetar ekan bir kunda. 17 minutdan 18 minutga o'tdingizmi shu janjal boshlanar ekan. To'g'ri. Yetadi 17 minut. Yetadi 17 minut yetar ekan. Men uylanganman. Ertalab mana 5 minut, 5 minut. Tushga 5 minut, 5 minut. Kechga endi necha minut qoldi? 7 minutmi? Ha, uzrli sabablarga ko'ra kechirim 7 minut. Uzrli sababingizga 2 minut yetadi. Abot, qan, qarang. Nahotga bironta qiz ma'qul bo'lmasa. Bitta fikr bor-da menda. Shu hech kim qilmagan ishni qilib bir mana bu serialdagi Koreys qizlar bo'ladi-yu. Uylansammi keyin shunaqasi? O, nimaga endi u koreys qizga uylanadigan bo'ldi? O'zbek qizini masalan qo'li ko'ksida deb maqtashadi-yu, uni qo'li ishonsangiz tizzasida. Mana shunday. Haqiqatda. Mana shunday qilaveradi. Shunday odam havas ketadi. Nima deysiz? Salomlariga. Endi hech kim qilmagan ishni qilmoqchi bo'lsangiz, yaxshi erga teging. Tinch shu. Siz tegib nima ko'rdingiz, men nima ko'ray?
Nahotki birronta qiz ma'qul bo'lmasa. Ma'qul bo'ldi, hozir o'sha ketib qolmasman, yugurib bor. To'xtay, bu yerga keling. Qiz bolani oldiga borishni o'zi bo'lmaydi, borgandan keyin yoqish kerak. Nima qilasiz qiz bolaga yoqish uchun? Hozirgi qizlarga qo'shiq aytsangiz bo'ldi. O'ynadimi qo'shig'ingizga, shu tugadi degani? Ha, qanaq qo'shiq aytasiz mana? Hozir endi surxoncha qo'shiq moda bo'lyapti. Qanaqani eshitib ko'raylik, qani? Hay qizg'ina qizg'ina, kechasi jala qizg'ina, jurishingdan bilinmas juvonmisan qizg'ina. Kovaytirib nozingdi, ko'tarding qon bosimdi, qilig'ingga chidalmay jutib jigardim nosimdi. Yangasi bilan kelgan bo'lsa, chechasi bilan kelgan bo'lsa, o'ynang checha, o'ynang. Checha jonim, o'ynang. Keyin uchrashuvda oltin qonuni bor. Albatta 3 ta savol bo'lish kerak. Savolni men bilaman, tayyorlab qo'yganman. Sinab ko'ramiz-da. Birinchi savol qiz bolaga tegishli bo'lish kerak. Siz bu savol bilan o'zingizni o'sha qizga qiziqayotganligingizni ko'rsatishingiz kerak. Tasavvur qiling, qabulda mana menga aytavering. Boshlang. Savol bor. Mana masalan, yaxshi qiz siz mol go'shini yaxshi ko'rasizmi, qo'y go'shini yaxshi ko'rasizmi? Menga farqi yo'q. Ikkinchi savol oilaga tegishli bo'lish kerak. Bu bilan siz oilaga ham qiziqayotganligingiz ko'rinsin. Qani? Yaxshi qiz akangiz mol go'shini yaxshi ko'radilarmi, qo'y go'shini yaxshi ko'radilarmi? Mana akam yo'q. Uchinchi savol falsafiy bo'lsin. Kallashlayotgani bilinsin. Agar akangiz bo'lganlarida mol go'shini yaxshi ko'rarmidilar, qo'y go'shini yaxshi ko'rarmidilar? Ha? Ishqirib uchrashuvga qo'yxonaga taklif qilmangda. Nima gapsan? Disketekaga o'zi joy zayni. Disketekaga borgandan keyin o'ynash kerak. Men bir umr orzu qilaman disketekaga borishni, lekin o'ynash qo'limdan kelmaydi. Nimaga? Men o'rganib qo'ydim, hozir yana lambada boshqatdan moda bo'layotgan ekan, lambadan tayyorlab qo'ydim. Bo'lmasa menga birgating, hozir birga boramiz, men ham o'ynay bir. Orzu bo'lib qolmasin. Lambada uchun avval birinchi qurbaqaga o'xshab turish kerak. Turing. Qurbaqaga o'xshab turing. Ha, qo'lingiz bilan devorga bir raqamini yozasiz. Bir yozasiz, bir. A betingiz bilan yozgan biringizni o'chirasiz. Ha. Bir paytning o'zida orqa devorga orqangiz bilan 8 yozasiz. 8. Ta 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 na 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 na. Qalay. Qalay. Na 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 na. 8 shu avariyapsiz. 7 harakat qiling, 7. Men o'zim harakat qilib o'rganib turaman sizni taklif qilganingizcha. Chiroyli qarsaklaringiz bilan. Aziz do'stlar, mana bugun umuman bu dargohga yumorni juda nozik sezadigan, o'zi ilg'ab topa oladigan tomoshabin yig'iladi. Shuning uchun bu yo'nalishda bir o'sha o'qish, o'qib ijro etish yo'nalishida ham narsa qilib turadigan odatimiz bor. Dono aforizmlar eshitib ko'ringlar. Ko'pchilik bo'ydoqlar aqlli va go'zal va mehribon xotinga uylanishni orzu qiladilar. Ko'pchilik uylanganlar ham. Yangi uylangan kuyov xotinini gapirtirolmay bir kun qiynaladi. Jim qilolmay bir umr. Do'stlikni isbotlash uchun vaqt kerak. Sevgini isbotlash uchun joy. Parkda skameyka bo'lsa, sohbatlashib ala qiladi. Shuni nazarda tutyapti. Mana bunisi erini qizg'anadigan ayollarga ma'qul bo'lsa kerak. Birovni erini nonini yegandan ko'ra o'zingni eringni kirini yuv debdi. Qarang. Bu badjahl xotini bor erkaklarga ham bor ekan. Janjalkash xotini bor erga telexranitel kerak bo'lmaydi. Qarang. Bunisi sal anaqaroq erkaklarga aytilgan shekilli.
Xotinim ketmon chopganini ko'rsam chidab tura olmayman. Devanga cho'zilib krossvord yechishga kirishib ketganimni o'zim bilmay qolaman deb. Qarang. Mana bunisi qiziq ekan. Xotin zoti banditdan yomon. Bandit yo joningnimi yo hamyoningni olaman deydi. A xotin ikkovini ham olaman deydi. Oylik maoshini xotini olib qo'yadigan erkaklar bo'sh erkaklar hisoblanar ekan. O'z ixtiyori bilan topshirgan erkaklar mard erkaklar hisoblanar ekan. Ayolni baxtli qilish oson, lekin qimmat. Qimmatbaho taqinchoqlarga shama qilyapti shekilli. Mana yosh kelinlarga foydali maslahat. Yosh kelinlarga ko'p gapiradigan qaynonaga uchragan kelinlar, qaynonangizga bir og'iz ham gap qaytarmasdan bir yil chidasangiz, qaynonangiz o'ziga o'zi gapiradigan bo'lib qoladi. Bunisi hammamizga tegib ketar ekan. Agar bolalarimiz bunchalik ko'p savol bermaganlarida ota-onalarining bunchalik kam narsa bilishlarini qayerdan ham bilishardi. Bunisini tushunmadim. Bolaligingda har kuning bayram, o'smirlikda kechang. Qariganda farqi yo'q debdi. Mana haqiqiy erkakning gapi. Qo'shningning bolasi senga o'xshasa, noqulay bo'lar ekan. O'g'il bolalarini pampersi old tomondan yirtilsa, demak bolalik ortda qoldi. Kulguli ilon. Mana bu ilon kulguli ekan. 3 qavatli, 2 darvozali, jahon standartlariga to'la javob beradigan hovli joy qurib yashasa bo'ladigan 8 sotiqli yerimni sotaman. Mana dono aforizm berdi ekan. Iting do'st bo'lsa yaxshi, do'sting it bo'lsa yomon. Mana bu chapan aforizm ekan. Akang qarag'aymush, akang qarag'ay, ukang sadaqayrag'och, otang banan bo'lsa ham haddingdan oshma. Oxirgisi ham zo'r ekan. Panos ichib ketdi kasaliga uchraganingda o'zingni tezliging yordam beradi, mashinangni tezligi bir tiyin debdi. Gullarni qabul qilaylik. Qarsaklaringiz ostida. Rahmat. Rahmat. Ya. O'zi ana bolalar ye gap yo'q. Bu orqasida katta odamlar turibdi, his qilamiz. Ye, rahmat, katta qiz bo'ling. Ularning orqasida katta odamlar turibdi. Bu yerda katta odam chiqalmaydi. Bu yer juda ham hali bosim katta bu yerda. Katta odam aqllidir, bir narsalarni o'ylab oyog'i mana bunaqa o'lib ketadi mana chiqsa. Shuning uchun bolasini yuboradi. Bola yiqilsa ham aybi yo'q-da. Xalqimiz ko'rlar, qanaqa tadbirkor, topgan shunga ham. Oila haqida juda yaxshi gaplar bo'ldi yuqorida. Oila haqida gapirsangiz men bitta narsaga hayron qolaman. Mana yoshlari ulug' odamlar o'tirishibdi. Ilgari 17-18 yoshda ota-bobolarimiz bola chaqali bo'lishgan, to'g'rimi onajon? 18-17 yoshda ush bolalik bo'lgan, 19 yoshgacha, to'g'rimi? Hozir 18-19 u yoqda tursin, qo'shnimning o'g'li 29 ga kiryapti. Bolalardan nechta desam, otasini bolasini sanab yotibdi. Yo o'zingni bolangni gapir desam, men hali o'zim bolaman-ku dedi. Men aytdim 29 gacha uje uylanmabsan, uje ko'nikibanmi qopsan san dedim. Endi uylanmasang ham bo'laveradi bu yerga. Ha, kriyush bo'lsa o'rganib olgansan, ovqatingni qilasan. Ana u sigir sog'ish bo'lsa qo'shningni xotini ham qilib beraveradim. Ha, shunaqangi qo'rqoq. Yigitlar, uylanmaganlar bormi? Boydoqlar bormi? Qo'l ko'tarsin. Bormi boydoqlar? Ana shu yerda ekan sizlar, o'zlaringga aytib qo'yay, ozgina yo'l yo'riq o'rgatmasam, chota kelin kuyov to'yi kamayib ketyapti. Qo'rqmanglar. Uylanish oila bunaqa qo'rqadigan narsa emas. Oilaga oddiy qarash kerak, oddiy qo'rqmasdan qarash kerak. Nima? Yigit bilan qiz bordi zaks bo'limiga, bittadan qo'l qo'ydi. Shu oila shu. Shartnoma tuzdi ikkovi. Ma'nosi shundaki, aka yigit aytdiki qizga ikkovimiz bitta uyda yashaymizmi dedi.
Kız aytdi ki, menga farqi yo'q dedi. Farqi yo'q bo'lsa, mana shu yerda qo'l qo'y dedi. Qo'l qo'ygandan keyin menga ham farqi yo'q dedi, yigit qo'y qo'ydi. Ikkita guvoh keldi-da, sizlarga farqi bo'lmasa, bizga nima farqi bor dedi. Qo'l qo'ydi. Shu oila shu. Undan keyin yana darsga kelishilgan holda ba maslahat oila davom ettiraveradi. Uni yigit yana talab solishi mumkin, masalan, farzandli bo'lishni xohlaysanmi? Qani edi-ku. Desa, masalan, yordam berishim mumkin. Kelishilgan holda davom etib ketaveradi. Shu. Qadimda oilada erkak bir raqami, ayol nol raqami hisoblangan ekan. Oilada. Aqlli, farosatli ayollar erini bir bilib, o'zidan oldinga o'tkizgan ekan. Noldan oldinga bir tursa nima bo'ladi? 10 bo'ladi. Desiyatgana uradigan zo'r oila bo'lgan ekan. Er birinchi tursa. Ba'zi bir hali erini mensimaydigan ayollar 0 bo'lishiga qaramasdan 1 ni oldiga o'tib olar ekan, 10-1 bo'lib qolar ekan. U oilada nima bo'ladi? Pajar bo'ladi, pajar. Janjal bo'ladi. Er yigitni birinchi baxti shu sog'ligi bo'lsa, ikkinchi baxti uni tushunadigan xushmuomila xotini hisoblanar ekan. Mana shunday xushmuomila xotin hammaga ham nasib qilsin. Bir yigitni xuddi shunaqangi bir tushungan bir jannatli xotini bor ekan. Yanga, jannatli. Chunki eri bir kun kech kelsa, bahonani o'zi topib berayotganmish eriga. Siz xijolat bo'lmang. Mashin kam bo'lgan, shu uchun siz kech kelgansiz. Eri to'g'ri debdi, qaltirab qoldi. To'g'ri debdi. Ustidan uzun soch tolasi topibdi erini. Bunga ham xijolat bo'lmang. Endi mashina tiqilinch bo'lgandan keyin birovdan birovga o'tishi bu tabiiy. Buni hech ham hali xijolat bo'lmang. Eri to'g'ri debdi, to'g'ri. To'g'ri topding debdi. Erini mana shu yerda lab bo'yog'i ozgina tekkan ekan. Bunga ham xijolat bo'lmang dadasi. Endi mana mashina tormizlagan paytda odamdan odamga tegishi mumkin bo'yoq. Bunga ham xijolat bo'lmang debdi. Eri xursand bo'lib turib, rahmat xotin, shuni tushungan xotinsan. Rahmat deb turgan ekan, erini sumkasini kavlab turib, ichidan bir eski hali qapchiqdi, hali kashilokda ayollarda ishlatilgan o'sha oynachayu taroqchalarini topib olibdi. Xotini, bu kimniki edi desa, eri xotin, shunga ham o'zing bir yaxshiroq bahona top degan ekan. Qarang, er xotin televizorga talashib qoladigan odat bo'ladi. Xotini kelib nozlanib eriga, iltimos kino ko'raylik. Desa, nima deyapsan? Axir mana jonajon paxtakorim Arabistonni Al Hilol bilan o'ynaydi. Hozir o'yin boshlanadi. Desa, xotini achchiqlanib, shu paxtakoringizni mendan ham yaxshi ko'rasiz-a? Desa, Al Hilolniyam sendan yaxshi ko'raman. Desa, xafa bo'lib qopti xotini. Keyin oldiga kelib, xafa bo'lma. Voleyboldan seni yaxshi ko'raman dermish. Shunaqa qilib arazlashib qolib, keyin kinoni birgalashib ko'rishayotgan ekan, eri xotinni muhabbatini ko'rsatayotgan ekan, eriga qarab, qarang, erni xotinini qanchalik bir intikish bilan sevyapti, odamni havasi keladi. Desa, erimni qarab turib, xotin debdi. Agar otangmi yo boshqa bir odammi, shu aktyorga to'lagan pulni menga to'lasa, seni yig'lab sevaman ko'dirmish. Haqiqatan oilada qiziq voqealar ko'p bo'ladi-da. Oilada qiziq voqealar ko'p bo'ladi. Ayniqsa bitta qo'shnim bor, ozgina ichib olsa qiziq voqea o'shani uyidan buyoqqa ketmaydi. Oilada masalan ayol kishini taqqan uzugiga qarab oiladagi ahvolni bilib olsa bo'lar ekan. Mana masalan nikoh barmog'iga uzuk taqqan ayolning gapi shunday ekanki, erim bor degani ekan. Erim bor degani ekan. Agar mana oddiy barmoqlarda bo'lsa, hech narsa emas degani ekan. Agar ham oddiy barmoqda, ham nikoh barmoqda uzuk taqqan bo'lsa, erim bor. Na hech narsa emas degani ekan. Boya alkash qo'shnim keladi, doimo meni boshimni og'ritadi. Xuddi shunga esimga kelib qoldi. Aytadiki, hind ayollar deydi, erga tegsa deydi, peshanasiga tuchka qo'yar ekan deydi. Ha, desam, erdan ajrashsa nima qo'yadi deydi. Virgul qo'yadi dedim. Ha. Eri badjahlroq bo'lsa, undoq qo'yadi dedim. Ha, eri qarib qolganroq bo'lsa, so'roq qo'yadi dedim.
birinchi bolasi tug'ilsa qo'shtirnoqni ochadi, oxirgi bolasi tug'ilsa qo'shtirnoqni yopadi. Nima deysan dedim. Mas odam bilan tenglashib bo'ladimi? Yana nima dedi? Men ichsam hech kim sezmaydi, biroq sezmaydi dedi. Lekin bir marta bitta milisa sezib qoldi dedi. Qanday sezdi desam, ayib o'zimdan o'tdi, borib soat so'radim dedi. Soat so'radim, 12 dedi. O'shangacha ham xitlagani yo'q edi, o'zimdan o'tdi. Kunduzgi 12 mi, kechki 12 mi debordim-da. Shundan olib tiqib qo'ydi dedi. Yana nima dedi? Men me'yorimni bilaman deb qo'yadi. A me'yorni alkasham me'yorni biladimi aka? Qanday bilasan sen? Men me'yorimni dedi, tupurib bilaman dedi. Yelkamni oshirib tupuraman dedi. Agar yelkadan oshib ketsa dedi, tegmasdan dedi, hali me'yorim bo'lmagan bo'ladi dedi. Agar yelkaga yopishib qolib bir uchi og'izda tursa, ana bu meni me'yorim dedi. Bittasi aka bufetga kelibdi, bufetchiga qarab 100 gram quy debdi. Bizni hisobdan muzikantlarga ham 100-100 quy. I o'zingga ham bizni hisobdan 100 gram quy debdi. Boyagini martligi uchun, xotam toyligi uchun ichishgan, boyagi pulni to'lamasdan chiqib ketayotganimiz. "Yo'q aka, pulni to'lamaysizmi?" desa, "Pulim yo'q" debdi. "Ye, puling bo'lmasa nimaga olitlar deyarchilik qilasan?" deb tuzasini tayiga olib, aka basharasini buzib chiqarib yuboribdi. Boyagi bola baqot ekan. 3-4 kundan keyin yana aroqni xumori tutgan betini ishaydi terisiday qilib yana shu bufetga kelayotganimiz. Qarasa boyagi bufetchi buni tanib tirjayib turganmish, tilla tishlarini ko'rsatib. Bu kelib jag' uchyapti, shallog'i ta'sirida hali ham. Bufetchiga qarab 100 gram qo'y debdi. Bizni hisobdan muzikantlarga ham 100-100 qo'y debdi. Bufetchi kulib, o'zimgacha sizni hisobingizdan o'zimga qo'ymayman desa, "Yo'q, sen ichma, ichsang to'palon qilar ekansan" demiş. Hozir